Yo'q, chang ekan. Odam yashaydigan uyga oyoq kiyim bilan kirish to'g'ri bo'lmaydi. Hali remonti changlari ham ketmagan, suvni bilan yuvmaydi. 3 xonali kvartirani obzoriga kelganmiz. Agar remonti bilan narx yoqsa, like ayamizda biz obzorga boshlaymiz. Podez bo'ylab kiraverar ekanmiz. O'ng tomonimizda umumiy sanuzelimiz bo'ladi. Bu yerda pollarni to'pli pol, kafel, atechir to'qillas remontiga pul ayalmagan. Bu yerda oyoq kiyim yechish uchun ham ancha joylar ajratib qo'yilgan. Bu tomonni o'zingizlarga bemalol moslashtirib foydalansanglar bo'ladi. To'g'ridek xonamiz ayollarimiz yaxshi ko'radigan oshxona, juda katta razmerlarda bo'ladi. O'zini mebellarigacha jihozlab qo'yilgan. Lechrolarimizni ham ko'rsanglar bo'ladi. Eng sifatli mahsulotlardan qurganmiz deb aytishdi. Buni ko'z bilan ko'rgandan keyin ortiqcha ta'riflab o'tirish hojati yo'q. Ko'chaga qaragan romlari tashab ketilgan. Bu tomonimizda birinchi xonamiz mehmonxona bo'ladi. Mana eshiklarda ham eng sifatli mahsulotlar qo'yishga, dekorativni qilib did bilan ta'mirdan chiqarib qo'yish kerak ekan. Bu birinchi xonamiz bo'ladi, juda katta razmerlarda. Ikkinchi xonamiz bolalar uchun yotoqxona. Oyiga maza qildim, bola zerikib qolmasligi uchun qiziqarli qo'yishdi remontlarni, gap bo'lishi mumkin emas. Va uchinchi so'nggi ota-onalarimiz uchun yotoqxonamiz bo'ladi. Bu yerda yuqorida aytganimdek, to'pli pol, radiator hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. O'zingizlar didlarga bostab turib mebel texnika qilib olsanglar bo'ldi. Bu tomonimizda balkon qismimizga ham joylar ajratilgan. Turgan manzaramiz shu hamma bilgan Ibisino Stroymatda ro'parasida eng ishonchli atdellardan bittasi palma domlarimiz bo'ladi. Bu yerda talab kuchli, dolisi 8 qavatli binoning 2-qavatida bo'ladi. Umumiy maydon 62 kvadrat, toza 3 xona, xonalar alohida qilingan, yashash uchun tayyor holatdagilar. Egalari 72 ming so'rashyapti. Bizga kattaroq sabablar qilib beringlar dedik. 68.200 ga ko'ndira oladi. Kim yangi novostroyga qidirayotgan bo'lsa, video nomerlar qoldiramiz. Sababchi bolalar nomidan telefon qilib, bemalol tepasiga kelib baraka qilsanglar bo'ladi.